Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videoda Telegram Premium olishni o'rganamiz. Telegram Premiumni olish uchun bizga Telegramning norasmiy ilovalari kerak bo'ladi. Ya'ni Telegramning ko'k Telegramdan boshqa xohlagan turdagi Telegramning versiyasidan foydalansak bo'ladi. Bizda Telegramning Plus ilovasi borligi sababli unga kiramiz va qidiruv bo'limiga Premium bot deb yozamiz. Premium bot. Va bu yerdan chiqib kelgan birinchi galichkali botga start bosamiz. Start bosganimizdan so'ng bizga maxsus menyu ochiladi. $3.99 to'lash, ya'ni bu o'zbek so'miga konversiyatsiya qiladigan bo'lsak 36,000 so'mga to'g'ri keladi. Bu 1 oylik obunasi uchun amal qiladi, eslatma. Bu yerdan ustiga bosamiz to'lashni. Hozir bosgandan so'ng ekranim qorayib qoladi, chunki bu Telegramning xavfsizlik va maxfiylik standartlariga to'g'ri kelmaydi. Karta raqamlari ma'lumotlari saqlanishi shart. Bu yerdan karta raqamlaringizni yozib olasizlar va amal qilish muddatini yozamiz. Bir daqiqa. Va orqasidagi 3 talik son bor. Xavfsizlik kodi yozib olamiz. Keyin bu yerdan pichkani bosganimizdan so'ng avtomatik bu yerda Telegram Premium obunasi kartalar raqamlaringiz chiqib keladi va to'lov providerlari. Keyin bu yerdan $3.99 to'lashni bossanglar avtomatik telefon nomerlaringizga, shu Visa kartalaringizga ulangan telefon nomeriga kod keladi va kodni aytganlaringizdan so'ng avtomatik Telegram Premium olinadi. Eslatma, bu Telegram Premium olish uchun Visa kartalaringizda o'zi avtomatik olinadi, to'g'ri, lekin bizga komissiya oladi. Maxsus komissiyasi bor Telegram Premiumning. Visa kartalaringizdan ortiqcha mablag' kerak bo'ladi Telegram Premiumni shu to'lanadigan puldan. Bo'ldi, videomiz qisqacha shu haqida edi. Videomiz sizga manzur kelgan bo'lsa, videoga like va obuna bosib qo'yishni unutmang.